assalomu alaykum do'stlar yaxshimisizlar bugungi g'arib ko'zninalarni qizg'in qarshi olan bugun sakkizinhi oynin o'n sakkizinchi kuni afg'oniston xitoy va tsmaibgungpimbira bugungi mazmunlarni boshlaylik oldi bilan ko'rnmiz afg'oniston to'g'risida bir qancha xabar ko'rayli afg'oniston shu tolibnlarninki asosliq tolibonlarniki qo'liga o'tgandankeyin hozir shu xalqarolik iqtisodiy jiatdagi mutaxassislarni degani bo'cha bo'lgandan uzoq o'tmay afg'oniston shu iqtisodiy krizisduch kelishi mumkin nima ishqi deganda garchi tolibonlarni qo'llab beradigan masalan iran pokiston degandek nurg'un davlatlar ost tolibonlar pul berib turgan bo'smi lekin ayni vaqtda tolibonlarga bergan pul hozirgi davlat boshqurishga argizmi yetmaydi ekan garchi afg'onistonningki nurg'un shu bo'lib nurg'un dollar va dollar bilan tegishkil bo'ladigan mablag'lar borsmi bor bo'lsimi lekin bularni hammasi asosli omraekan albatta hozir buni tolibonlar afg'onistonni egallagankeinm b xalqarolik yordamdarmi iqtisodiy yordamlardegan asos jiyatdan tugaydi shunga afg'oniston uzun o'tmay ə e, toş qəpirvət qəmaslıq e, dollar qəmaslıq məsələsi də gəldim. E, Buni sizlər də qondaq məhal qıldıq. Əfqanistandakı xalqın da dolları yox, tələbələrin də dolları yox. Başqılar yardan bəsmi bu dövlətni başqurğudakı e, dövlətinki işçilər, işçilərinki e, işçi xidmətçilərinin maaşını təqiqdə e, şununun qınqılan e, e, dollar bulmasa, bu mayda dollar özünükü bir ölkənin dollar bulmasa özünün pulu

qoştonaq chiqadigan musulmon do'chilik nimasi kuchlikmi yoki Xitoyning puli kuchlikmi bir qarapa qayla Bu musulmonlarga islomga kelgan gap emas bu Talibanlarning gapini qotmaman to'g'ri tushundinglar Yangi bir xabar Angliya aloqati tarmoqlarining tarmoqlariningki ma'qbi chiqqan xabarlar Qirg'onda bular hozir amonkinginki bir necha kun ichida tix odamlarni to'liq chekindirmay turibdan Kabul O'zrubmdan farliq askarlarning o'yiblarini achiitish ya'ni puullay bu yerni tashib ketish ehtimolligini borligini so'zlabdi adaytdi agar amerika haqiqatan bu shunday qilsa yana bir necha kun ichida bu kobul aerdormi tashlab chiqatsa u chog'da afg'onistonda yana nechi ming nechi ming boshqa davlatlarni chet ellik har xil xodimlari ishchi xizmatchilarashye qiyib qolga o'xshaydi bu kihini tolibon agar gipet tursa bularni balkim chiqirib o'tishi mumkin agar giper turmasa iqtisodiy krizisga balkim mushlarni tutqun qilib amirni bizni pullarimizni to'nitib qo'ygan pullarimizni biza qo'yibadi deb mundaq qilishi ehtimol oldingi kuni kunisashu afg'onistonningi sobiq prezidentigi nurg'un pul ilib boshqa davlatlarga qochqanligini bu xabarnaman so'zlab bergan yangi chiqqan xabarlarga qaraganda bu ashrafgani hozir arab birlashma xalpiliginiki kishilik uquq shu sababli bunna panolix baganliginish xabar chiqibdi bu arab birlashmal degan duvlatninki kishilik oquq bundoq sabablar tufaylidn biz uy'urlarga boshqa qarindosh millatlarga panoli b sizlar anglab oqan do'stlar man bi so'zlab began bo'lsanglar agar anglagan bo'lsanglar amda mshu matiim xato bo'lib qolibdi do'stlar yana bir xitoylar to'g'rliq bir qancha xabar ko'raylik xitoymshu omirknini afg'onistonga tutqan pozisiyasini ko'rgandan keyin bu darhollarshu mayli hukumat tarafdan bo'lsin mayli media matbuotlardan bo'lsin amir chuqum afg'onistonga yordam qilmagan ekain taybana yordam qilmaydi deb shua taybanni qo'rqitish uchun

tayvanni harbiy kuch bilan qo'daydi yaponiya ham yi ifoda bildirgan tayvanni harbiy kuch bilan qко'доsh kerak deb strategik o'rni Amerika bo'lgan Taliban nimisa nechasi yuqori. Amerika Afg'oniston карганда Amerika nima uchun Afg'onistonga hujum qilgan? Buning sababi 11 себеби он Shuningdek, сентябрдаш qarshi deb hujum qilgan. кылган o'zini maga yetib bo'ldi marabilladini o'ldirdi terrorchilarnimi aysus deganlarnii lekin tayban bilan tolibonniki af'niston o'xshmaydigan o'rini shuki Tayvan degan xitayni mshu malumjain o'ziniki ai bir <laughs> nimasiga sulab qo'yilgan birinchi ishik agar bu <laughs> ishik echilib ketsa qamol qilish uch qamol qilish nimasi bor kim siziqi bor bu tayvan degan xitoyni qamol qilishni birinchi siziqi agar bu siziqdan xitoy chiqib ketsa ma koreя yaponiyя hatto autr qator davlatlargachacho xatar ichida qoldi bu birisi yana birisi tayvan degan hozir butun dunyoniki mutlaq ko'p qism markaziy birtirab qulg'ishni mayli telefon kompyuterda boshqaruldan bo'mgicha ishlagan markaziy birtirab qulg'ishni tayvang yasaotdi agar bu xitayning qo'liga tushib qolsa amarka u yuqur pantexnika jiatda xitayni qo'li qarab qoldi shua sh bir nea sabablar tufayli menimcha choqim tayvanni arbiy jian qod hamda xitаynы o'ziga qarab aali xitаynikiida bir qancha

oqlash turib tushuntirsla debbun tanid qilib amal yo'q buni o'chirib o'tibdi bu xitayninki xitoy hukuеtniki bir xalq rа siishihi burun yillardan burun tolibilarni terrorchi аndaай mundag'aй deb tanqid qilgan ham tuqsizla birasha tliba bilan yaqin do'st bo'lib kelsa

Xitayının namrat xalqı möş çoğ baylanı, oşun beq bay olub getdiklərinin milyard-milyard pul balığını körməy açiq qalıb turğanda, xalqın möş açiqdən faydalanıb oş baylanın pullarını yığıb özünün çəndikə sanmaqçı. Bu mənimçi bulaniki, bula üçün qarda intayın yaxşı bir bir qadam boldi. Lakin möşündaq milyarder-milyardlarınki nurg'ullir albatta parxurdik u bu nimaga ay minadir bo'lgan lekin yana nurg'ulliri xitoyni o'zida özlə garcha o'zlari yinliq yortishdab qarsi boshqalardan kochagan bo'lsimi nimi bo'lmasin bir shirkat qurib bu shaxsiy shirkatda minglagan necha yuz minglagan odamlarni biqib shuk bаy bo'lanlar азыiр булаrni puliн таtiasa bularniki yo'q bo'ldi xitayniki xt'larini ko'rdi albatta xitoyni olvosti partiyasi kommunistlik partiyasi bu bilan kar yo'q o'ziga pul lozim bo'lganda qanday qilib tezroq m pulni qo'lga tushirsam degan bularni xiyoli mundaq ani xitoy to'liq yana bir xabar amerikaningki amrknin parlament a'zosi bizning yaqin do'stimiz marko rubio yana bir qitm bayden hukumatidan tiktok ya'ni doin deganni cheklash kerakligini talab qilibdi nima deganda xitoy kommunistik partiyasi e, doinniki in ma'lum bir qismini kontrol qildi doin degan shirkatninki ichida de, xitoyninki yacheykasi bor partiya yacheykasi bor demak buni partiya kontrol qildi degan gap shunga shuni e, sabab qilib buni chaklashni talab qilibdi lekin buni cheklayolamdi cheklayapmandi tramp chaklagandan keyin buni cheklashni keyin yo'q qilyapti bayden chiqqandan keyin chaklashni to'xtatyapti shuna buni yana qod man buni gumon bilan qarayman eng oxirda shu e, tash madaniyati to'g'risida bir e, so'zla boqali e agarchinda tosh a ilg'or madanиyat bo'lib qoldi degan agar e, ehimoli bor bo'lsa agar e, bo'lib qoldi deb tursa hozir mushlarni qandaq izlash kerak shu tayvandiki e, bir oliy maktabniki e, e, mutaxassislari buni usulini te ya'ni biz chuqur choqоnshu qor unkүr yani qora o'nkirning atrofida shu e, e, dayson shartisi deb mshundaq bir qurilimni borligi yo'qligini msdeb bu de, de. E, bu Dyson shortisi degan gap ma'lum bir olam jismni atrofiga nur'illian energiya sumirdigan asboblarni tuzildirib qoyib qoyis аrкылi shi energiyasini sumirib o'zining energiyaga bo'lgan ehtiyojini qomdaydigan shunda bir qurilmikan bu qurilmini mavjudmi mavjud emas buni bilgila bo'lmaydi lekin bu odamlarningki o'ziniki parzi biz mush insoniyatningki hozirgi taraqqiyotimiz shunchalik darajada intan e bo'lgan ehtiyojimiz intan kuchlik agar haqiqatdan toshbot odamlarningki ularninki e, mayli texnika mayli nimjozlarni bo'lsin biz insonlarni nahnming yuqur bo'lishi mumkin agar shunday bo'lsa ularni energiyaga bo'lgan ehtiyoji jua chong bo'ldi shunga ular mushu daysn degan qurilma orqali quyosh bo'lsa quyosh biroq eng muhimi muimi mushu qora unkurninki atrofishu qurilmini quyish orqali qora unkurdan chiqqan portlab chiqqan